Badakhshan'daki Taliban'a karşı itirazlı namayış içtimai tarmaklar ve siyasi dairelerde keng kulamli münasebetlerini keltirip çıkardı. Namayış tügegen bolsam, onun Taliban hükümetine manfi tasiri hali ham tanqin qilinmoqda. Taliban'a muhalif bo'lgan kuchlar voqealarni o'z g'oyalari asosida va muayyan siyosiy maqsadlarni ko'zlab ko'rsatishga harakat qiladilar. Ko'pchilik Badakhshan e'tirozlari Talibonning xalqqa nisbatan qattiq qo'lligidan kelib chiqqanini urg'ulashmoqda. Afg'onistonning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Nasir Ahmad Foiq ham befarq qolmadi. U Twitter X sahifasida namoyishlar davom etishi kutilayotganiga ishora qildi. Foiq janoblarining aytishicha, odamlar noroziligining ahamiyatini kamaytirib, ko'knor yetishtirish bilan bog'lash Afg'oniston xalqi va xalqaro hamjamiyatni chalg'itishga urinish dedi. Ayni holda u bu kabi namoyishlar Afg'oniston bo'ylab keng tarqalishi bilan ogohlantirdi. Hizbi Islomi rahbari Gulbiddin Hikmatyor voqealardan havsalasi pur bo'lganini aytib, Taliban muammolarini oqilona hal etishini so'radi. Shuningdek u hukmdorlar va xalq o'rtasidagi barcha nizolar kuch va qurol bilan emas, balki shariat qonunlari bilan hal qilinishi kerak dedi. Ahmad Masud boshchiligidagi Afg'oniston milliy muqovimat jabhasi munosabati boshqacha edi. Jabha bayonotida Badakhshonda mahalliy xalqni qo'llab-quvvatlash maqsadida Talibonga qarshi maxsus amaliyot boshlanishi aytilgan. Ammo bu amaliyotlar qanday o'tishi haqida hech qanday tafsilotlar berilmagan. Marshal Abdurashid Do'stum boshchiligidagi Milliy islomiy jinbish hizbi so'zchisi Ehsonulla Niru bu namoyishni xalq va Taliban o'rtasidagi aloqaning ko'zgisi sifatida baholadi. Uning iddao qilishicha Afg'onistonda bugun qonuniy hukumat yo'q. Bu esa xalqni Taliban tizimidan uzoqlashtiradi. Taliban e'tirozlar ahamiyatini pasaytirishga harakat qildi. Badakhshondagi ishonchli manbalar Taliban namoyishchilarning barcha talablariga qoniqarli javob qaytarmagani uchun mojaro hali ham butunlay hal bo'lmaganini aytdi. Badakhshon atrofidagi vaziyat keskinligicha qolayotgan deb aytishimiz mumkin.